Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsilotlari bilan tanishtiramiz. Qonunchilik palatasi deputatlari dronlarni noqonuniy olib kirganlik va ulardan foydalanganlik uchun jazolarni yumshatish to'g'risidagi qonun loyihasini qabul qilishdi. Unga ko'ra huquqbuzarlik uchun ma'muriy javobgarlikni nazarda tutuvchi norma kiritilmoqda. Hozirda bu uchun faqat jinoiy javobgarlik bor. Oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan talabalarga qishki ta'til mobaynida mahalliy yo'nalishdagi qatnovlar uchun chegirmalar beriladi. Qayd etilishicha 50%lik chegirma 25 dekabrdan 7 yanvarga qadar barcha mahalliy yo'nalishdagi yo'lovchi poyezdlari uchun amal qiladi. Bugun Dohada O'zbekiston Respublikasi elchixonasining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov o'zining Telegram'dagi sahifasida ma'lum qildi. 2023 yil may oyida Toshkentda ushbu davlatning diplomatik vakolatxonasi ish boshlagandi. Xorij xabarlari. Fransiyada fazoviy yuk kemasi ishlab chiqiladi dedi mamlakat prezidenti Emmanuel Macron. Yuk tashuvchi fazoviy kema yaratish yaqin yillarda koinotni tadqiq qilish sohasidagi ustuvor vazifalarimizdan biridir dedi davlat rahbari. Prezident kelajakda fazoviy parvozlar faqat Amerika va Xitoy kompaniyalari tomonidan amalga oshirilishini qabul qila olmaymiz deb qo'shimcha qildi. Tanlov Yevropa kompaniyalari o'rtasida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Fazoviy yuk mashinasining birinchi parvozi 2028 yilda amalga oshirilishi kerak. Uning asosiy vazifasi yuklarni xalqaro kosmik stansiyaga yetkazishdan iborat bo'ladi, deyiladi xabarda. O'tgan juma kuni Parijdagi Ritz mehmonxonasida joylashgan mehmon ko'chada aylanib kelgandan keyin xonasidagi olmos ko'zli uzugi yo'qolganiga guvoh bo'ladi va ma'muriyatga xabar beradi. Xavfsizlik xizmati sinchkovlik bilan olib borilgan qidiruv natijasida uzuk chang yutgichning chang to'planadigan qopchasidan topilgan, deyiladi xabarda. Sport xabarlari. Germaniyaning sportchilar uchun kiyim ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan Puma C kompaniyasi yangi strategiyasi doirasida futbol bo'yicha Isroil milliy terma jamoasiga homiylik qilishni to'xtatadi, deb yozdi Financial Times gazetasi korxona ichki hujjatlariga tayanib. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, ushbu qaror bundan bir yil avval qabul qilingan va Isroilning G'azo sektoridagi harbiy harakati tufayli kompaniya tovarlariga boykot e'lon qilish chaqiruviga aloqasi yo'q. O'zbekiston milliy terma jamoasi bo'lajak Osiyo Kubogi oldidan Birlashgan Arab Amirliklaridagi o'quv yig'in mashg'ulotlariga kirishdi. Bu haqda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi matbuot xizmati xabar berdi. Mazkur yig'in FIFA kunlaridan tashqarida bo'lganligi sababli xorijda o'ynayotgan legionerlarimizning ayrimlari kela olmaydi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.